Qizingizni yaxshi ko'raman. Menga bersiz, afsuslanmaysiz. A, keyingi hafta Tailandga ketayotgan ekansiz. O'zi nima ish qilasiz? O'zi nima ish qilasa, normalningni topishi. O'g'lingiz yomon jahldor ekan-a? Ya, bu qo'shnim, ahamiyat bermayman. Nima ish qilasiz? Biznesmenman. Tailandga mushkambar tarqataman. Voy, abu, mushkambar boshqa biznes emasmi? Tailanddagilar ham yaxshi narsalardan foydalansin. Yaxshilik uchun shu biznesni ochganman-da. Adajon, javobimni bir oydan keyin aytaman. Ruxsat. Xo'p bo'ladi. Bekzod aka, podadan oldin chang chiqarmaylar. Mana bu bolani nimadir nitodi, tekshirish kerak. Shunda tekshiramiz. Uqat. Ishonlaring, yomonlari bor ekanda. Zapalku! Yo'q, qanaqa zapal? Mushkambarni yaxshilarini sotaman deyotganman, paddelka sotadi deyuraman. Qanaqa mushkambar? To'lkalarni gapiryapti. Bo'lishi mumkinmas-a? Yuringmas-chi, keltirib beraman. Bratan, bizga davutra kerak-da. Da, zo'rlari bo'lsa, og'aynilarimga karillab qo'yaveraman. Xo'p. Ana, aytdim-ku, davutra to'lkalarni gaplashyapti. Qanaqa to'lka? Mushkambarni kechasi sursa, ertalabgacha qayerda turadi deyapti. Esiz joydami? Kim kechasi mushkambar suradi? Voy, ana zapal, ana! Ya qanaqa zapal? Mushkambar sotyapti, yaxshilab qara. Voy, ana pul beryapti, mushkambar sotdi. Nima pul beradi? U bunaqa ishlarni qilmagin, uyda o'tirgin deb yordam qilyapti, pul beryapti. Ichkariga nimaga kirib ketyapti? Nima deb o'ylaysiz? Gapiga quloq solmagandan keyin ichkariga kirib qulog'idan tortib qo'ymoqchi, jazolamoqchi. Yuring-chi, qanaqa tortishini ko'ramiz. Josefina, vaša ruka очень гладкая. Ana zapal! Qani zapal? Ha, buzoni yugurgani somonxonagacha ekanda, ha? Kiyov, qo'lidan ushlab o'tiribmidingiz? Ha, tushuntiring endi o'zingiz, tushuntiring, men bir tomosha qiling. Adajon, qo'shni, da, sizlarni aldadim. Hozir hamma haqiqatni aytaman. Ha, hamma haqiqatni qizimga o'zingiz ayting endi. Kiyov, sadoqat, men seni ham, Adelani ham aldaganman. Men Tailandda mushkambar sotmayman. Men Tailandda qizlar qo'liga suradigan krem sotaman. Shuni aytolmay uyalib yurgan ekan, kiyov. Onalarini emsin. Toylami boray o'zi. Na-na-na-na.